Assalomu alaykum. Bugun bu yerda o'tirganimdan juda xursandman. Shu suhbatga taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Dilfuzaxon, juda minnatdorman. Boshidan azgina uzr so'rab qo'ymoqchi edim. Salkam 20 yil davomida xorijda turganimga, Amerika va Dubayda yashab kelganim uchun ingliz tili muhitida o'qiganman va ishlaganman. Shuning uchun hozirgacha ingliz tilida fikrlayman. Chunki o'zbek tilida gapirganimda bir anaqa ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima bo'ladi va ozgina qiyinroq bo'ladi. O'shanga avvaldan uzr so'rab qolaman. Mani tushunasiz deb umid qilaman. Ismim Tamila Qurbanova. Avvalambor men baxtli o'zbek ayolman va shundan g'ururlanaman. Baxtli ota-onamning qizlariman, baxtli rafiqaman, baxtli onaman va baxtli va muvaffaqiyatli biznes ayolman. O'zim to'g'risida gapirib o'tsam, soham moliya. Men bakalavr diplomiga egaman. Bu diplomni Universitet Pensilvaniya degan universitetdan, bu esa Amerikaning birinchi universiteti hisoblanadi. Unga Benjamin Franklin asos solgan. Shu universitetning Wharton fakultetidan olganman. Wharton esa bu juda nufuzli bir biznes universitet hisoblanadi, chunki har yili Harvard bilan raqobatlashadi birinchi o'ringa butun dunyoda. Uni bitirgan insonlardan bilsangiz kerak, Elon Musk bor, Warren Buffett bor, Donald Trump bor va boshqa ko'p nufuzli insonlar bitirgan. Juda g'ururlanaman u yerda o'qib olganim uchun, u yerga kira olganim uchun va u yerda stipendiya olib o'sha yerda o'qiganimga juda xursandman. Shu universitetni bitirib keyin Morgan Stanley va UBS degan nufuzli investitsion banklarda Wall Street'da ishlaganman. Jami bo'lib 10 yil Amerikada yashaganman. Uni yarim vaqtini o'qib, yarim vaqtini esa ishlaganman. Undan keyin 9 yil Dubayda turganman. U yerda ham yarim vaqtni UBS va Julius Baer degan Shvetsiya banklarida, bittasi investitsion bank, bittasi xususiy mijozlar bilan ishlaydigan banklarda faoliyat yuritganman va ikkinchi yarim vaqtni uyda professional ona bo'lib vaqt o'tkazganman. Salkam 3 yil oldin O'zbekistonga ko'chib keldik oilam bilan birga. Bundan maqsadimiz o'z bilimlarimizni va tajribamizni O'zbekiston ona vatanimizni yanada rivojlanishi uchun o'z hissamizdan qo'shish uchun. Hozirgi paytda 12 Stars Capital degan kompaniyani asoschilaridan biriman va uning rahbari bo'lib kelaman. Bu investitsion kompaniya va biz bir nechta sohada ish olib yuritamiz. Bular masalan logistika, ko'chmas mulk, mikrofinansirование va boshqa sohalar bo'ladi. Xatolarga keladigan bo'lsak, men uchun xatolar bu bebaho bir tajriba va dars bo'ladi, chunki shu darsni, tajribani keyinchalik ishlatib, bunaqa xatolarga yo'l qo'ymaydi inson. Xato qilmaydigan insonlar aslida ko'pincha umuman hech narsa qilmaydigan insonlar, chunki agar nimadir qilsangiz albatta xatolar bo'ladi va bu xatolar ya'ni tabiiy narsa. Bu xatolarni oldin men masalan xato qilsam o'zimni juda ayblardim, o'zimni juda urishardim, chunki menimcha bu perfeksionizmning bir nima deydi bir turi. Lekin hozirgi kunda ko'p yillik tajribadan keyin tushundimki, xatolar bu tabiiy narsa va xato qilmasangiz progress bo'lmaydi. Shunga bu xatolarni bilish kerak, bu xatolardan dars olish kerak, xulosa qilish kerak va keyinchalik bu xatolarga yo'l qo'ymaslik kerak. Lekin bu bebaho bir tajriba. Men ham hamma kabi juda ko'p xatolar qilganman umrimda. Menimcha xato qilmaydigan insonning o'zi yo'q. Hozir qaysi birini aytib o'tsam bo'lar ekan. Menimcha
yoshlarimizga foydali bo'lishi mumkin narsalardan olib qarasak, buni hatto deya olmayman, lekin bu qimmatga tushgan tajriba desam bo'ladi. Aynan networking haqida aytib o'taman. Endi networking bilasiz, bu juda foydali bir narsa, lekin buni ko'pincha tanish bilish degan tushuncha bilan odamlar adashtiradi. Farqini aytib o'taman. Tanish bilish nima degani? Endi O'zbekistonda tanish bilish degan narsa juda tarqalgan. Ko'pincha insonlar tanish bilish yo'q bo'lsa, hech narsaga erisha olmayman deb o'ylashadi, lekin men u narsaga qo'shilmayman, chunki o'zim ham O'zbekistonda undan qaytib kelishdan oldin turganimda ham tanish bilishsiz ko'p narsaga erisha olganman. Masalan, turk litsey bo'lardi, turk litseyga kirganman. Birinchi marta Amerikaga ketishimdan oldin Axels Flex degan dasturdan stipendiya olganman. Uni ham tanish bilishsiz qila olganman, lekin o'sha paytda ham hamma gapiradi, voy tanish bilishing bo'lmasa noiloj deb aytishardi. Lekin bo'lgan, o'shanga menimcha hech kimni bu narsa to'xtatish kerak emas. Endi tanish bilish nimaligini bilasiz o'zingiz. Tanish bilish degani sizga kimdir qanaqadir imkoniyatga yo'l ochib beradi. Masalan, ish olishmi yoki o'qishmi, o'qishga olib kirib qo'yishmi, shu narsa qilinadi va shu insonga berilgan imkoniyatlar berilgan inson keyin u yerga borib yaxshi bajarmasa ham o'zini ishini baribir o'sha yerda qolib ketadi. Bu endi bizani o'zbekchilikda tanish bilish tushunchasi. Networking bu boshqacha narsa. Networking bu nima degani? Networking bu odamlar bilan tanishish va yaxshi muloqotda bo'lish degani, yaxshi munosabat o'rnatish degani. Chunki atrofingizdagi har bir inson sizga qanaqadir yordam berish mumkin. Hamda siz ham shu insonga qanaqadir qilib yordam berishingiz mumkin va foydangiz tegsa bo'ladi. Masalan, nima degani u, hammani o'zini atrofida har xil turli insonlar bo'ladi va bu har bir inson insonning har xil imkoniyatlari bo'ladi, tanishlari bo'ladi. Masalan, ish topmoqchi bo'lsangiz, institutni bitirib, ish qidirib yursangiz, masalan, internetga kirib ishlarga dokument topshirishingiz mumkin, lekin u narsa qiyinroq bo'lishi mumkin, chunki dokument olgan o'sha ishxonalar ko'p dokument olishi mumkin-da, siz o'sha dokumentni ajralmasligingiz mumkin. Lekin agar o'sha tashkilotda sizni qanaqadir tanishingiz bo'lsa yoki sizni tanishingizni tanishi bo'lsa, unda sizga shu imkoniyat ochilishi mumkin. Lekin bu degani emas, sizga ish berib qo'yishadi. Agar u ishga to'g'ri kelmasangiz, endi ish olamaysiz. Lekin kamida o'sha ishga siz kandidaturangizni qarab chiqishligi o'shanaqa narsaga networking yordam berishi mumkin. Bu degani atrofingizdagi insonlarni imkoniyatlari sizga foydali bo'lishi mumkin degani. Networkingga kelsak, men endi O'zbekistondan birinchi ketganimda juda sodda 16 yoshli qiz bo'lganman. O'tta bir yil maktabda o'qiganman, keyin bitta universitetga kirganman, stipendiya olib 2 yil u yerda o'qib, o'tdan aytib o'tganimda universitet Pensilvaniyaga, Wortonga transfer qilganman, perevod qilganman. O'tda ham stipendiya olib shu juda bir nufuzli universitet, juda ko'p butun dunyodan insonlar o'qib yerda o'tdi. Nufuzli insonlarning bolalari, aqlli, hammasi kelajakda juda katta ishlarda ishlaydigan, butun dunyoda ishlaydigan insonlardi. Men o'sha paytda yosh bo'lganman, hali networking nimaligini bilmasdim, tushunmasdim. Menga hech kim bu narsani tushuntirib bermagan. Hozir o'ylaymanki, agar o'sha paytda networking qanchalik muhimligini bilganimda, qanchalik bu har xil imkoniyatlarga yo'l ochib, eshiklar ochib berishini va ko'p masalan bosib o'tadigan yo'lingizni qanchalik osonlashtirish mumkinligini bilganimda o'sha paytda yaxshiroq menimcha networking qilardim va insonlar bilan tanishib, shu insonlar bilan munosabat tuzib, muloqotda qolardim. Chunki masalan, men universitetni bitirganimdan keyin ko'p insonlar bilan aloqada qolmaganman. Juda ko'p o'zim universitetda o'qigan tanishlarim, do'stlarim butun dunyoda turadi, lekin ular bilan unaqa yaxshi muloqotda emasman.
kerak bo'lsa tabiki masalan hozir ular bilan muloqotga chiqsa bo'ladi, lekin masalan hozir ancha yildan keyin salkam 15 yildan keyin muloqotga chiqish, 16 yildan keyin muloqotga chiqish va o'sha 16 yildan 16 yil mobaynida muloqotda bo'lish juda har xil narsa, tushunsangiz kerak. Bundan tashqari universitetni bitirgandan keyin Morgan Stanley'ga ishga kirganman. Undan keyin 2 yildan keyin UBS'ga ishga kirganman. Bular Wall Street'dagi eng nufuzli investitsion banklardan birlari. U yerda men aksiya sotish bilan shug'lanardim. Bizning regionimiz EMEA region bo'lardi. Bu Emerging Europe, Middle East and Africa degani. Bunga asosan Rossiya, Turkiya, Janubiy Afrika va Sharqiy Yevropa, bundan tashqari Arab davlatlar kirardi. Shu davlatdagi katta kompaniyalarni biz aksiyalarini sotardik. Amerikadagi eng katta fondlar, masalan, Boston shahrida joylashgan juda katta fondlar Fidelity, Wellington bu mana mijozlarim bo'lgan. Bundan tashqari New Yorkda, Connecticutda juda ko'p fondlar mijozlarim bo'lardi. Shu kompaniyalarning egalari Amerikaga kelardi va bu insonlarni men fondlarga olib borardim. Tasavvur qiling, masalan, endi bizani O'zbekistonda tanish bo'lgan kompaniyalar, masalan, Lukoil yoki Gazprom yoki bizani o'zimizni Beeline kompaniyamiz, u hozir Vion deb etiladi. U paytda Wimpelcom deb etilardi. Shu kompaniyalar MTS degan kompaniyalar bo'lardi, telekom kompaniyalar. Shu kompaniyalarning egalari va rahbarlari kelardi. Men u paytda 22 yosh, 24 yoshdim, hali juda yosh edim. Shu insonlar bilan muloqotda bo'lganman. Lekin shu insonlar keyinchalik shu insonlar bilan muloqotni saqlab qolish va keyinchalik bu foydali bo'lish mumkinligini hech o'ylamagan ekanman, chunki masalan hozirda O'zbekistonga kelganimizda bu yerda biznes yuritaman, o'zim kompaniyaga egaman va hozirda qilayotgan biznesimizga o'sha paytda tanishgan insonlarim bilan agar muloqotda qolganimda o'sha insonlar hozir balki foydali bo'lgan bo'lardi, o'sha kompaniyalar foydali bo'lgan bo'lishi mumkin edi, lekin o'sha paytda men shu imkoniyatga ega edim, lekin o'sha imkoniyatni qo'ldan boy berganman, chunki networking qanchalik muhimligini, qanchalik foydaliligini o'sha paytda men hali tushunmas edim. Networkingning foydasini va muhimligini faqatgina mana Dubayda turganimda 5 yil qizlarim bilan dekretdan chiqib ikkinchi marta ishxonaga chiqqanimda o'sha vaqtdagina tushundim. O'shanga menimcha hamma nima deydi yoshdagi bo'lgan tavsiyam bu networkingni ishlatinglar, shu narsani bilinglar, shunaqa imkoniyatlarni qo'ldan boy bermanglar deb aytgan bo'lardim. Masalan, oddiy bir misol, menimcha hammaga tushunarli bo'ladigan bir misol bu men o'rtinda o'qib yurgan paytimda Ivanka Tramp bilan birga o'qiganmiz. O'sha paytda networking qanchalik muhimligini bilganimda shu masalan munosabatni o'rnatib, muloqotda bo'lib qolardim, lekin shu narsani qilmagan ekanman. Bu oddiy bir misol. Shunaqa misollar endi ko'p bo'lgan. Shunga yoshlarga albatta atrofdagi insonlarga ko'proq ahamiyat berishni, insonlar bilan yaxshi munosabatda bo'lishni, muloqotda bo'lib qolishni tavsiya etaman, chunki har bir inson qanaqadir foydasi tegishi mumkin va albatta bu insonlarga ham sizni foydangiz tegishi mumkin. Shu narsaga menimcha juda e'tibor qilish kerak. Ana endi qimmatga tushgan xatolarga kelsak, bir xatoimni aytib o'tmoqchiman. 24 yoshimda 2008 yilda salkam 100 ming dollar sarmoya qilganman. O'sha paytda endi 2 yildan beri ishlab yurgan paytim bo'lgan. O'zimni nima deydi, qiynalib topgan pulimni aksiyalarga kiritganman, chunki men o'sha paytda ko'plar aksiyaga pul tikib, juda ko'p pul ishlaganini ko'rganman. Ham o'zimni faoliyatim ham aksiyalarga aksiyalar bilan bog'liq edi. Shu paytda men aytib o'tganimda EMEA regioniga qarardim. Shu regionga mehrim
Kupada çünkü şu regionu, batafsat oşu regiondaki aksiyalarını satardık. Ve hama pulumu şu regiondaki kampanyalarına tükenme. Asosan bula Rusya kampanyaları bugün ve bir iki Türk kampanyaları bugün. Bu da kanaka hata ketken. Hata şundaki birinciden sarmaya kırdıkken de aksiyaya insonni diversifikatsiya qilish kerak. Bu degani bitta regiondan emas, balki har xil regiondagi kompaniyalarga pul tikish kerak. Bundan tashqari har xil sektorlardan bo'lish kerak. Ya'ni bitta joyga pulingiz bitta joyda bo'lib qolish kerak emas. Men o'sha paytda menimcha 80% pulim Rossiya regioniga bog'liq bo'lgan, o'sha Rossiya kompaniyalariga. Chunki o'sha kompaniyalardan endi eng yaxshi tushunardim, ham mehrim ko'p bo'lgan. Va pul yo'qolganda, masalan, endi sarmoya kiritganingizda pul yo'qolganda, agar har xil nima deydi, har xil sohalarga, har xil sektorlarga tikilsa, o'tda har xil narsalar bo'ladi. Demak, masalan, bitta sektorda yoki bitta geografik regionda qanaqadir muammo bo'lsa, hamma pulingizni masalan yo'qotmaysiz-da, shunda qolgan hamma narsa bir-birini balans qilib ketadi. Shu xato bo'lgan. Ikkinchidan pul tikkanimda, masalan, kompaniyalarga shu regionni yaxshi ko'rganim uchun, shu kompaniyalarni o'zimga nima deydi, bilganim uchun, egalarini, rahbarlarini bilganim uchun shu kompaniyalarni men o'zimga masalan qanaqadir emotsional yaqinligim bo'lardi. Xato qilishsa ham, masalan, bilsam ham aksiyalar tushib ketganini yoki aksiyalar tushgan, masalan, narxda tushganda ham va yana yaxshi bo'lib ketadi deb emotsional bog'lanib qolganman. Masalan, xato bo'ldimi, u yerdan pulni olish kerak-da, olib tashlash kerak. Aman qaytanga yo'q, yana kuchayadi, aksiyalarni narx ko'tariladi deb o'tga bog'lanib qolganman. Shu narsaga ham e'tibor berish kerak, chunki masalan, aksiyaga sarmoya kiritvasizmi, unda siz qatta kirib, qancha ushlashingizni bilishingiz kerak. Va masalan, o'sha narxga yetib keldim aksiya, demak o'sha paytda disiplinali bo'lib, o'shani sotish kerak. Yo, yana ko'tariladi deb, masalan, ozgina odam ozgina ochko'zlik qilishi mumkin, va yana ko'tariladi va yana ko'tariladi deb, masalan, vaqtida sotmasligi ham mumkin-da. Shunaqa xato qilganman. Endi to'g'ri, men pul yo'qotgan paytimda bu 2008-yil bo'lgan va 2008-yilda, agar esingizda bo'lsa, avgust va sentyabrda juda katta kriz bo'lgan, hamma pul yo'qotgan. Men bitta o'zim bo'lmaganman, lekin o'sha paytda ham masalan bir xil aksiyalar ko'p tushgan, lekin masalan qaytib kelganda shuni sotmaganman, chunki voy yana ko'proq ko'tariladi deb o'ylaganman-da, keyin ular yana pastroq tushib ketgan. O'sha narsalarni disiplinirovani bo'lish kerak pul kiritganda. Umuman olganda aksiyaga pul tikish bu juda katta risk, ya'ni tavakkal. Nimaga? Chunki bu aksiyalar juda nima deydi, ko'tarilishi ham mumkin, pul topishingiz ham mumkin, lekin aksiya narxlari pastga tushib ketishi ham mumkin, pul yo'qotishingiz ham mumkin. Shunga men har doim aytaman, agar inson aksiyaga pul tikmoqchi bo'lsa, bu pul sizni oxirgi pulingiz bo'lishi mumkin emas. Bu pul sizga hozir kerak emas bo'lgan pul bo'lishi kerak va agar yo'qotib qo'ysangiz, afsuslanmaydigan pul bo'lishi kerak, shunaqa summa bo'lishi kerak, chunki bu katta risk. Ko'payib ketishi ham mumkin bu pul. Yo'q bo'lib qolishi ham mumkin bu pul. Masalan, ertaga bir oydan keyin, uch oydan keyin kerak bo'lib qoladigan pul bo'lishi kerak emas. Chunki masalan, qanaqadir kompaniya sizga yoqib qoldimi, shuni aksiyasini sotib oldingizmi, u kompaniyani aksiyasi o'sha masalan kelayotgan bir ikki oy ichida tushib qolgan bo'lishi mumkin. Har xil masalan aksiyalarni narxi faqatgina kompaniyani faoliyatiga bog'liq emas, balki butun bozor faoliyatiga bog'liq bo'lishi mumkin, ekonomika iqtisodiyotga bog'liq bo'lishi mumkin. Juda ko'p faktorlar bor, o'shanga vaziyat har xil bo'lishi mumkin. Narxi masalan ko'tarilishi mumkin yoki tushib ketishi mumkin har xil vaziyatga ko'ra. Sizga masalan shu pul kerak bo'lib qolganda, agar aksiyani narxi pastga tushib ketgan bo'lsa, siz sotib olishingizga to'g'ri keladi. Sotib oldingizmi degani siz pul yo'qotdingiz. O'shanga iloji bo'lsa aksiyaga pul tikmoqchi bo'lsangiz, bu siz uzun muddatga qilinadigan qaror bo'lishi kerak. Chunki agar masalan 10, 15, 20, 30 yilga qarasangiz, o'sha
o'shanda aksiyalarning narxi juda ko'p ko'tariladi odatda. Lekin shu ko'tarilish mobaynida ular ham pastga tushadi, ham tepaga ko'tariladi. Shu siz pastga tushib qolgan joyda bo'lishingiz kerak emas. O'shanga agar uzoq muddatga pul tikolish puliz bo'lsa, uzoq muddatga sarmoya kiritishga shu pul sizga qisqa muddatda kerak bo'lmasa, o'shandagina aksiyaga pul tikish kerak. Bundan tashqari, men diversifikatsiya haqida aytib o'tdim. Faqatgina aksiya emas, balki har bir inson, masalan, qanaqadir summasi bormi, pul bormi sarmoya kiritishga, u pulni faqatgina aksiyaga emas, balki obligatsiyaga tikishsa bo'ladi. Obligatsiyalar kamroq risk instrument hisoblanadi, moliyaviy instrument hisoblanadi. Bundan tashqari, mana obligatsiya bor, aksiya bor, masalan, ko'chmas mulk bor, kripto valyutalar bor. Boshqa private equity degan instrumentlar bor. O'shani o'z inson masalan sarmoya kiritishdan oldin o'tirib o'zini risk appetitini bilish kerak. U degani qanchalik masalan risk qabul qilish mumkin shu inson. Masalan, puli juda ham ko'payib ketishi yoki kamayib ketishidan qo'rqmaydigan insonlarning risk appetiti yuqori bo'ladi. Agar unaqa jam ko'p nima deydi ko'p o'ynashni xohlamasa, u insonning risk appetiti kamroq bo'ladi. Shu risk appetitiga qarab, puli ham taqsimlanadi. Qanchadir foizi obligatsiyaga ketadi, keyin qanchadir foiz aksiyaga ketadi, undan keyin masalan ko'chmas mulk, undan keyin kriptovalyuta va boshqa alternativ moliyaviy instrumentlarga kiritiladi. Bularni o'zini nima deydi, jadvali bo'ladi. İnsan risk appetitiga qarab, o'sha qancha foiz qaysi instrumentga kiritilishini aytib o'tganimda, eng kam risk bu naqd pul, keyin obligatsiya, keyin aksiya, keyin ko'chmas mulk, keyin boshqa alternativ instrumentlar, kriptovalyuta va boshqalar. Tabiiyki, tushkunlikka tushgan paytlarim bo'lgan, juda ko'p bo'lgan va hali ham bo'lib turadi. Men bundan mustasno emasman. Mana yaqindagina ham bo'ldi shunaqa paytlar. Bu men uchun hayotimda o'zi oilam birinchi navbatda turadi. Agar oilada, uyda qandaydir muammolar bo'lsa, undan tashqari masalan har xil vaziyatlar bo'ladi. Ishda ham katta muammolar bo'lishi mumkin. Shunaqa paytlarda tushkunlikka tushib qolishim hech gap emas. Lekin men o'zim uchun nima deb bilaman, muhim narsa bu tushkunlikka tushib qolgan holatingiz bo'lganda o'zingizga ozgina o'sha holatda bo'lishga ruxsat berasiz, chunki o'sha emotsional holatingiz bo'lib o'tish kerak. Agar u narsaga o'zingizga ruxsat bermasangiz, o'zidan o'zi yo'q bo'lib qolmaydi. Lekin shu holatda ozgina bo'lgandan keyin bu holatdan chiqib ketish juda muhim. Chiqib ketmasa, inson agar o'sha tushkunlikda jam ko'p qolib ketsa, u ham yaxshi emas, chunki negativ o'ylashni boshlaydi inson, atrofidagi oilasi va boshqa atrofidagi insonlarga salbiy energiya taratishni boshlaydi. Umuman olganda, u insonning yonida odamlar bo'lgisi kelmaydi. Shunga shu tushkunlikdan chiqib ketish kerak. Harakat qilish kerak va insonni o'zi agar harakat qilmasa, uni hech kim chiqara olmaydi shu tushkunlik holatidan. Shunga o'zimizga o'zimiz yordam berishimiz kerak. Menga bu narsada nima yordam beradi? O'sha men ishlab yurgan paytimda, o'sha aynan 23-24 yosh bo'lganimda, Morgan Stanley'da New York'da ishlab yurgan paytimda men ishlagan jamoada muammolar bo'lgan, biz bir-birimiz bilan chiqisha olmaganmiz. Shu narsa juda salbiy effekt ko'rsatgan. Eslayman, o'sha paytlarda yakshanba kunlari, masalan, ertaga dushanba bo'ladi deb shunaqa xafa bo'lib yig'lardim. O'sha paytda men Dale Carnegie degan inson bor, agar bo'lgan, agar bilsangiz, ularni kitoblari bor. Bu juda mashhur kitob. 100 yildan oshum agar adashmasam shu kitobga. Ikkita kitob bor. Bu bittasi qanaqa qilib insonlar bilan muloqotni o'rnatish va ularga ta'sir qilish
haqida, ikincisi esa qanaqa qilib hayajonlanishni to'xtatib, yashashni boshlash degan kitob edi. Men o'sha paytda juda katta muammo bo'lgan ishxonada o'zimni juda yomon tushkunlikda his qilganman. U paytda hali turmushga chiqmaganidan bitta o'zim edim Nyu-Yorkda. Meni oilam O'zbekistonda edi. Juda qiyin bo'lgan. O'sha paytda men Del Carnegie'ni kurslariga borish boshlaganman. Aynan shu kitob o'qiganman. Bu kurslarda birinchidan insonlar bilan qanaqa qilib muloqotni o'rnatish, qanaqa qilib o'sha muloqotni munosabatlarni yaxshilash o'rgatishardi. Shuni o'rganganman. İkincidan shu hayajonlanishni to'xtatishni o'rgatishardi. Bu kursdan keyin men o'sha ishxonadagi bo'lgan muammolarimga yechim topa olganman. Undan tashqari juda ko'p yaxshi o'zgarishlar bo'lgan hayotimda. Undan keyin aynan turmush o'rtog'i bilan tanishganman va to'yimiz bo'lib ketgan. Undan keyin mana boshqa ishxonaga o'tib ketganman. O'sha muammolarimni yechib bo'lganimdan keyin, muammolarni yechimini topgandan keyingina boshqa ishxonaga o'tib ketishga imkoniyat ochilgan va u ishxona undan ham zo'r edi, o'tdagi imkoniyatlar menga undan ham yaxshiroq edi professional tarafdan. Hozir bo'l nima demoqchiman, o'sha qanaqa qilib hayajonlanishni to'xtatishni va yashashni boshlashni degan kitob o'qiganimda o'tdi Del Carnegie nima deganlar, mana tushkunlikka qoldingizmi, muammoingiz bormi, qanchalik katta bo'lmasin, mana eng yomon nima bo'lishi mumkinligini tasavvur qiling deb aytgan. O'sha narsani tasavvur qilasiz-da, o'sha vaziyatni siz qabul qilishingiz kerak. O'sha vaziyatni siz qabul qildingizmi, o'sha eng yomon bo'lishi mumkin narsani siz qabul qildingizmi, bo'ldi, undan keyin yomonroq bo'lmaydi. Undan keyin sizga osonroq bo'ladi. Hozirgi mana hozirgi vaziyatingizdan chiqib ketish. Men o'sha narsani o'rganganimdan keyin menga osonroq bo'lgan. Mana hozirgi kungacha qanaqadir endi qiyin vaziyatlar ko'p bo'ladi, hammada bo'ladi. Juda tushkunlikka tushib qolgan, qattiq tushkunlikka tushib qolgan vaziyatlarim ham ko'p bo'lgan. Mana 1-2 oy oldingina shunaqa vaziyatda o'zim ham bo'lganman. Juda katta stress bo'lgan, katta muammolar bo'lgan, lekin o'sha vaziyatdan chiqib keta olganman. Qachonki men o'sha eng yomon nima bo'lishi mumkinligini o'zim uchun belgilaganimdan keyin va o'sha narsani qabul qilganimdan keyin, o'shanga o'zimizga o'zimiz agar yordam bermasak, hech kim bizga yordam bera olmaydi. Qanaqa moral tarafdan to'g'ri sizga, masalan, oilangiz bo'lishi mumkin, do'stlaringiz bo'lishi mumkin, ular sizga moral tarafdan qo'llab-quvvatlashligi mumkin, lekin agar siz o'zingiz mana shu holatdan chiqib ketaman demasangiz, sizni hech kim o'tdan chiqarib qo'ya olmaydi. O'shanga menimcha shu narsa menga juda ko'p yordam beradi. Mana yoshlarga qanaqa tavsiya berishimni so'radingiz. Men har doim bitta narsani tavsiya qilaman. Har doim bilim va ta'lim bu eng zo'r sarmoya deb bilaman. O'zingizga kiritgan sarmoyangiz va masalan, hozir bolalarimga ham eng avvalo bilimligiga va ta'limiga e'tibor beraman, chunki bu sarmoyaning daromadi cheksiz. O'zingizda ishlab o'zingizga bilim orttirganingizda bu bilimlarni sizdan hech kim hech qachon olib qola olmaydi. Bu bilimlar sizni o'zingizda qoladi, boshingizda, hech qachon yo'qota olmaysiz va bu bilim va nima deydi, tajribalaringiz sizga yanada ko'proq imkoniyatlarga yo'l ochishga yordam beradi. Bundan tashqari ishlab undan ko'proq, hozirgidan ko'proq pul topasiz har doim va umuman olganda hayotingiz yaxshiroq bo'ladi. Shunga men o'z ustida ishlab, bilim olishdan to'xtamaslikni tavsiya qilardim va bundan tashqari albatta tillarni, qancha ko'p chet el tillarini bilsa inson shuncha yaxshi. Bizning O'zbekistonda hozirgi kunda masalan ko'p insonlar bor, ikkita tilda gapirmaydi, rus va o'zbek tilida gapirmaydi. Lekin bu narsa shunaqangi, menimcha, osonlicha qilina oladigan narsa bizning jamiyatda. Albatta o'sha ikkita tilni o'rganib, keyin iloji bo'lsa ingliz tilini o'rganishni, iloji bo'lsa xitoy tilini o'rganishni va boshqa chet el tillarini o'rganishni tavsiya qilardim. Chunki nechta til bilsangiz, shuncha mana masalan turk litseyda o'qiganimda direktorimiz aytardi. Nechta til bilsangiz, shu inson bitta inson emas, balki mana to'rtta tilda gaplashgan bo'lsak, turk litseyda ingliz tili, o'zbek tili, rus tili va turk tilida gaplashgan bo'lsa aytardilar. Sizlar to'rtta insonga teng insonsizlar deb. O'shanga men har doim aytaman, tilni o'rganinglar va bolalarga tilni
Hatta ki mana tug'ilishdan o'rgatish kerak. Chunki bolalar kichkinaligida ularning miyasi xuddi gubkaga o'xshaydi. Hamma bilimlarni, hamma narsani o'ziga singib oladi. O'sha paytda qancha ko'p bilim o'rgatsa, shuncha bilimni tezroq olishadi. Va yoshlar ham shunaqa.